Biz hozir kurash muzeyidamiz. Bu yerda nafaqat kurash sport turi, balki o'zbek xalqining tarixi va uning bugungi kundagi taraqqiyoti bilan bog'liq ham ko'plab osori atiqalar yoki bo'lmasa eksponatlar o'rin olgan. Kurash bu millatimizning ajralmas bir qismi va qadriyati, milliy g'ururimiz hisoblanadi va kurashdagi har bir yutuq bu o'zbek millatining, o'zbek xalqining ham yutug'i hisoblanadi va inchunin o'zbek tilining ham yutug'idir. Jahonga kurash bilan birga o'zbek tili, o'zbek atamalari chiqib keldi va ularning chiqib kelishi qanday yo'llarni bosib o'tdi? O'zbek kurashi dunyoga chiqishda, o'zbek so'zlarini olib chiqishda qanday qiyinchiliklarni boshdan kechirdi va umuman mana bu jarayonning boshlanishi qanday bo'lgandi? Biz ana shular xususida bugun suhbatlash maqsadida xalqaro toifadagi hakam, O'zbekiston kurash federatsiyasi hakamlar hay'ati raisi Olimjon aka Hayitov bilan muloqot qilamiz. Olimjon aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bu qo'lingizdagi nima bu? Mana hozir ko'rib turganingizdek, Komiljon Yusupov tomonidan mana shu mustaqilligimizning boshlanish davrida o'z tilimiz va o'z kurashimiz bor degan maqola chiqqan. Bu yerda mana shu maqolada ko'rib turibsizki, ta'zim, kurash, to'xta, chala, yonbosh, halol, dakki degan mana shu ibora, ishoralar shu yerda mujassamlashib aytib o'tilgan. Bu butun dunyo masalan o'sha sport gazetasida chiqqanda butun O'zbekistondan o'qigan. Bu yerda mana shu bu birinchi marta chiqqan. Birinchi chiqish. O'zbek atamalari bilan mana shu hakamlik jarayonlari yaratilgan, lekin baribir izlanishlar bo'lgan. Mana shu kelib 2005-yilda Komiljon Tursunov Yusupov tomonidan o'zbek kurash qoidalari mujassamlashib, uning ichida kurash qoidalari, hakamlik qoidalari, kurashning texnikalari, taktikalar hammasi o'sha yerda ko'rsatilib, bu kitob nafaqat O'zbekiston, butun dunyoga tarqatilgan. Mana shuni asosida barcha dunyodagi hakam bo'ladimi, murabbiy bo'ladimi, u federatsiya xodimlarim bo'ladimi, mana shu kurashing bilan bog'liq bo'lgan, kurash o'zbek sporti bo'lgan uchun bu o'zbekcha atamalar bilan hamma joyda aytib kelinayotgan narsa, mana shu xorijiy davlatdagi hakamlar ham kurash, to'xta, yonbosh, chala degan iboralarni mana shu tilda aytadi. Va shu bilan birgalikda mana bu 2005-yilda chiqqan kitob ichida kurash texnika va taktikalari bor. Taktikalarning ichida kurashning 7 ta usuli bor. 7 ta usulning o'zi ichiga qamrab olgan 1.5 mingtadan ko'proq usulni ichiga qamrab olgan. Bitta yelkaning o'zidan ishlaymiz ibni tomonidan. Bitta yelkaning o'zida 17 xildan ko'proq usul bajarishlar bor. O'shani ham endi hozir Olimjon aka hali usullarga o'tamiz. Men mana bu yerda o'sha bundan 30 yillar oldin o'sha birinchi marta e'lon qilingan maqolani o'qib chiqdim va 11 ta o'zbekcha so'z va harakatlar, hakamlarning harakati belgilangan ekan. Bundan tashqari mana umuman mana shu hakamlarning harakatlari o'zbekcha yozilishida nimalarga asoslanilgan? Birinchi bo'lib o'zbek tilidagi o'sha so'zlarni qabul qilishda, masalan, kurashni qoida sifatida, ya'ni boshlash sifatida, halolni sof g'alaba sifatida bilamiz, yonboshni. Bu so'zlarning o'zbek tilidagi o'z o'rni bor, o'z etimologiyasi bor, kelib chiqishi bor, ma'nosi bor. Kurashda u qanday ma'no kasb etadi? Chunki mana o'sha tarixiy davrlarda ham sayillarda kurash bayramlari bo'lgan, kurash to'ylari bo'lgan, o'shalarda ham halol kurash, ana yonbosh bo'ldi, chala bo'ldi, g'irrom kurashma degan atamalar o'sha tarixdan kelib bu zamonaviyga aylangan. Zamonaviy kurash yaratilgandan keyin uning uchun o'sha kurash, to'xta, chala, yonbosh, halol, tanbe, g'irrom degan atamalar kirib kelgani bu masa o'sha kurashimizning bo'layotgan davrida, kurashayotgan davrida, musobaqalar jarayonida bo'ladigan bu o'zbek atamasi bilan yangraydigan iboralar. Bu iboralar hozir butun dunyoda mana shunda, ya'ni o'sha bu iboralar bundan avval to'ylarda ishlatilgan, chala, dakki berish yoki tanbeh berish bo'lgan, uni demak shakliga solish, zamonaviy qoidalarga solish jarayoni bo'lgan. Shunda nimalarga e'tibor qaratilgan? Masalan, men kurashni bir necha yildan beri yoritib kelayotgan jurnalist sifatida bilaman, lekin muxlislar uchun qiziq. Dakki nima, tanbeh nima? Dakki bolalarga dakki berish mumkin ota-onasi yoki yoshlarga kattalar dakki berish mumkin, tanbeh berish mumkin. Kurashda bu qanday ma'no kasb etadi? Kurashda endi masalan hozir tanbeh, dakki degan bu ogohlantirish hisoblanadi. Kurashmasdan yursa, qochib yursa, unga birinchi marta senga eng kichkina ogohlantirish, tanbeh deyilgan. Yana shu jarayon qayta-qayta takrorlanadigan bo'lsa, unga dakki bergan. Undan tashqari yana shu narsani yana takrorlasa, mana hakamlar guruhi tuzilgan,
ular ham o'sha o'zbekcha aytadi. Yana shu agar bo'lmaydigan bo'lsa, hali 3 ta hakam bilan gaplashib, sen endi tanbih qiyam, dakkiga ham nima qilmading, quloq solmading yoki shuni bajarmading, endi kurashdan chetlashtir deb g'irrom degan narsani berdi. G'irrom berilsa, u kurashdan chetlashtiradi. Bu bunga ham unga masalan o'sha jarayonni butun umrida keyin yodlab qoladi. Tanbih qolsang nima bo'ladi, dakki qolsang nima bo'ladi, g'irrom bersang u chetlashib ketasan. Yana bu so'zlarni yana ma'nosi shunda aks etyaptiki, har bir o'sha tanbih yoki dakki yoki g'irromning ortida raqibiga ham beriladigan baholar ham turibdi, to'g'rimi? Masalan, bir dakki olsa qaysidir ma'noda narg raqibiga chala bu berilishi mumkin yoki tanbih olsa mana shunday tarzda ham so'z ma'nosi yana ham kuchaytirish holati yuz beryapti. Buning bu masalan bitta tanbih berdi degani bilan u tugab qolmaydi. Chunki mana shu kurashchi kurashmasdan unga tanbih beriladigan bo'lsa, uning raqibiga chala bahosi yoziladi. Chala bahosi yozildimi, u raqibi undan oldin ustunlikda ketyapti. Agar shu bilan mabodo uchrashuv bellashuv jarayoni tugab qoladigan bo'lsa, bu o'sha tanbih olgan hisobiga yutqazgan hisoblanadi. Buni keyin bular hamma kurashchilar hozirki butun dunyoda buni bilib olganlar, iloji bo'lsa tanbih olishga, dakka olishga, g'irrom olishga harakat qilmaydi, faqat usul bajarish uchun hammasi harakat qilishadi. Kurashimizning juda ko'p usullari bor. Har xil usullari, adashmasam hozir jahon miqyosida qabul qilingan bir 7-8 ta usul bor, lekin xalqimizda to'ylarda ming yillardan beri qo'llanib kelayotgan minglab usullar bor-da. Mana shu usullarni ham bugungi kunda xalqaro assotsiatsiya jahon sport terminologiyasiga atamalariga o'zbekcha so'zlar bilan kiritayaptimi? Mana shu gilam so'zi bor yoki yaktak so'zlari bor. Mana shu so'zlar ham qanchalik kirib boryapti hozir jahon sportiga? Mana jahon sportiga men o'zim o'sha xorij davlatlarida bo'lganman, ularda seminar o'tkazganman, ishlaganman. Mana oddiy bir Tailand olib qaraydigan bo'lsak, Tailand. O'sha yerda ular universitet o'rtasida kurash musobaqasi qo'yilganda, ochilish marosimida kurash bebaho qadriyat. Kurash o'zbek sporti. Kurash dunyo sevadigan sport. Kurash endi navbat olimpiada degan o'sha ko'rgazmal chiqishda ko'rganimda men o'zim qoyil qolganman. Bular bizdan hech kim so'ramagan. Endi hozir olib qaraydigan bo'lsangiz, nafaqat masalan hozir kurash, to'xta, yonbosh degan o'zbek atamalari emas. Usullar mana 7 ta usul deb savol beryapsiz. 7 ta usulning ichida 1,5 mingtadan ko'proq usulni o'z ichiga qamrab olgan. Bular chil deydi, ichkaridan chil, tashqaridan chil qilgan, tashqaridan yonbosh, ichkaridan yelka, hammasi masalan o'sha o'zbek atamasi bilan takrorlanadi. Men mana o'sha sohil bo'yi Osiyo o'yinlarida o'zim ko'rganman. Hindiston masa kurash federatsiyasida ishlaydigan murabbiy bilan Tailand ikkovi chiqyapti. Bular o'sha usulni bajarayotganda hindistonlik kelyapti-da, chil bajar, chil, chil, chil deyapti. Shogirdiga. Lekin Tailand kelyapti-da, chap tomondan yonbosh, yonbosh qil degan narsalar o'zbekcha aytishi odam o'sha paytda qanday hayajon, hayajonlanib ketadi. Chunki bizning millatimizning o'zimizning tilimiz, o'zimizning o'zbek tili, o'zimizning o'zbek sportimizning kurash bo'ladi. Dunyoda masalan o'sha kurashning iboralari, kurashning ishoralari hammasi o'sha yerda yangrayapti. Endi olim aka, mana bu yaktak. Yaktak so'zi ham o'zbek tilidan butun dunyo sportiga kirib bordi. Gilam so'zi, umuman kurashda qo'llaniladigan belbog' so'zlari hech qanday o'zgarishsiz qabul qilindi. Bu yaktakning tarixi qanday? Endi mana tarixdan keladigan bo'lsak, har bir o'z hududlarida mana Surxondaryo, Qashqadaryo, Buxoroda bitta Surxondaryo jirak deydi, kurta deydi. Buxoroda chopanang kiygin deydi. Xorazmda jekman deydi. Lekin buni masalan hozir aytib o'tgandek, zamonaviy kurash yaratilgandan keyin yaktak degan narsa kelingan. Dunyoda kurtka deydi, kimono deydi, yaktak degani ham o'zbek tilida. Bu birinchi nusxasi bo'lsa kerak, qora bo'libdi. Bu birinchi masalan o'sha kurashimiz oli o'sha mustaqillik davrida boshlangan paytlari ana shu holatda har xil yaktaklarda kurtka deyishgan, kiyib chiqqan. Bundan keyin mana shu to'xtamda bu bir marta, ikki marta qilgandan keyin bu asos solinib, undan keyin bu xalqaro darajaga olib chiqilgan. Hozirgi kunda o'sha aytib o'tgandek, kurash yaktaklari ko'k, yashil, qizil, oq ranglar bu bayroqlarimizdan kelib chiqqan bayroqlar, ranglar. Bu butun dunyo mana shu bilan kurashyapti. Endi Olimjon aka, mana shunda hozir butun dunyoda o'zini millatini, o'zini tilini olib chiqish har bir xalq uchun faxr, iftixor. Bugungi kunda mana shu hakamlar hay'ati raisisiz, O'zbekistonda xalqaro hakamlar hay'ati a'zosisiz.
Umuman butun dunyoga o'zbek kurashini, o'zbek so'zlarini olib chiqishda nima ishlar qilinyapti, nima ishlar qilindi, tajribalarda nimalar bor? Endi bu o'z-o'zidan bo'lgani yo'q, bu albatta avvalambor mana shu kurash zamonaviy kurashga aylantirildi. Jozibasi baland, jozibasi mana chiroyli bo'lgan sportimiz hozir butun dunyoda kirib borgan. Men o'ylaymanki, mana Yevropa o'yinlarida ham hozir o'sha kurash musobaqalari bo'ladi. Nima islom o'yinlari bo'layapti. Bütün dünya üniversitedesi bulayıp da az şu yerdeyim, kuraşlar kudu alasa o şeylerde musabakalar resmen bulup ötedi. İlmi izlenişler bulayıp da yaşlarımız bilen, kızlar kuraşçılar bilen, fakriler bilen hemen o şey ilmi tamallama körüp çıkılıp o şey tamamen asas alınıp ilmi tamallama hemen asasla belirledi. Bana siz o şey Latin Amerika'da, Avrupa'da, Osyan Kublar Devletler'de, Afrika'da buldunuz. Ularning şu Uzbek dilini uzlaştırış cereyanı kandı. Mesela kaysi devletlerde Kupra Uzbek dilini kuraş atamalarını yaxşı doğru ifadalaşardı, doğru kullaşardı. Şimdi ben özüm, bana şu, ne deyimiz? Dünyanın 40'a yakın devletlerde iştirak kılıyken, müsabakası iştirak kılıyken, seminerler tashkillashtirgan da o'sha o'qituvchi jarayonda ishtirok qilganmiz. Mana shu butun dunyodagi mana hozir Eron hakamlar hay'ati boshqaryapti. O'shalar ham o'zimizda shogirdlikka qilingan. Kurash atamalarini qilishdi. Lekin o'zbek tilini dunyoda o'zlashtirib olish juda oson ekan. Chunki birinchi masalan o'sha katta seminarni Dominikan Respublikasi o'tkazganda 40 ta shtatdan murabbiylar kelgan, 40 ta murabbiy. Eng yonida ularning sportchisi ham bo'lgan. 80 ta o'sha ishtirok qilishgan 80 kishi. Lekin bular mana bir oy ichida o'zbek atamalarini, o'sha hakamlik atamalarini, ishoralarini, iboralarini o'rgangan, to'g'ri bajarishni ovoz bilan chil, yonbosh, supurma, halol, qo'shcha, ichkaridan qo'shcha degan narsalarni ham o'sha bir oy ichida o'zlashtiryapti. Demak, bu bizning millatimizning bo'lgan millat o'zbek millatining kurashi bilan birgalikda bizning dunyoda tilimiz ham yangramoqda. Hozir mana ko'rdingizki, millatimizin tilimiz var, Özbekimizin kuraşı var degen narsa ikkovi bir-biriga qo'shma holatda ketyapti. Men o'ylaymanki, indigi faqat bitta maqsad bu olimpiada. Ukraina kurash federatsiyasining prezidenti Vladimir Machuk, sizlar bitta narsaga yuguringlar, harakat qilinglar. Mana Osiyo o'yinlari deymiz, Yevropa chempionatlari deymiz, o'rda chempion bo'lgan sportchi bayroq bir marta ko'taradi, keyin yana musobaqadagi bayroq tushiriladi degan. Lekin olimpiada kirsa degan dunyo olimpiada qo'mitasida o'zbek bayrog'i butun umr hilpirab turadi degan narsa bu juda ham hayajonli, juda ham to'g'ri, juda ham muhim narsa. Faqat olimpiada. Demak, bu yo'lda albatta biz o'zbek kurashchiga, o'zbek kurashchilariga, polvonlarimizga barchasiga omad va muvaffaqiyatlar tilaymiz. O'zbek kurashining ravnaqi bilan birga o'zbek tilining ham rivoji uchun qo'shayotgan hissalaringizga bu borada biz omadlar tilab qolamiz va sizni 21 oktyabr o'zbek tili bayrami kuni bilan tabriklaymiz. Rahmat. Men ham shu fursatdan foydalanib, mana shu o'zbek kurashi bilan, o'zbek sporti bilan shug'ullanayotgan, o'zbek sportini dunyoga chiqayotgan insonlar, ustozlarni, mana shu dunyoda o'zbek kurashi bilan shug'ullanayotgan barcha kurash rahbarlari, murabbiy hakamlarini va o'zbek kurashi bilan birgalikda o'zbek tilimizni ham dunyoda tanitayotgan insonlarga hammasini shu til bayrami kuni bilan tabriklayman, ishlariga omad tilayman. Rahmat. Demak, mana hozir tinglaganingizdek, o'zbek kurashining ravnaqi, o'zbek kurashining dunyodagi taraqqiyoti, o'zbek tilining taraqqiyotiga ham qaysidir ma'noda katta hissa qo'shmoqda. O'ylaymizki, o'zbek tili va o'zbek kurashi birgalikda rivojlanib, dunyo miqyosida katta-katta sahnalarda o'zbek tili, o'zbek kurashining g'alabalari bilan birgalikda yangrayveradi.